Yo, hammaga o'rtoqlar, bugungi videoda biza o'yin o'ynaymiz. Mana shunaqa. To'xtanglar, bitta avtomat olaylik. Zo'ridan avtomat olamiz, qaranglar. Xalq o'ldirib qo'ydi. Bitta братишка ni avtomat shunaqa. Ha? Shunda men yovuzlarni o'ynayman ekan. Ukam bitta cho'tiq. Ukam ikkita cho'tiq. Ularni o'ynayapmizmi hozir? Yo'q. Rostdan yo'q. Yo'qolib. Yutqan bitta qo'tirqan. Arda Güler. Arda Güler. Voh! Qanaqa avtomat topdi? What the hoop? Sizni ham uchirib yubordimmi bitta avtomat? Men turib bitta uchirib yubordim. Meni ham uchirib yubordi. Bitta zo'r pistolet olasan. Mana qarang. Buni pistoletdan olsangiz ham bo'laveradi. Qarang. Men chap qo'lda-da. Zayol. Sniper olaman, Chap sniper. qo'l? Uni qo'l qilib berdimmi? Chap qo'lda g'alati o'ynaladi. Mayli, endi chidaymiz. Buni qarang, mana shu qurol вообще zo'rda qarang. Mana shu qurol. Bunday o'qlar mo'ljalga olishi ham zo'r. Bitta bila. Lekin snayperni o'qlash вообще. 12 qo'shilibdi. Ko'p askarlar qo'shilibdi unga. Men qo'shilmabmanmi? Men ismim Arda Güler. Qani kim o'tyapti o'zi? Bo'ldi. Arda Güler?